amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai dasturimiz davom etadi dunyo bo'ylab 90 ga yaqin nashr boshpanasiz insonlar tomonidan chop etiladi amerikada bunday gazetalardan 20 tasi mavjud poytaxt Washington ko'chalarida street Sense degan gazeta sotib yurgan odamlarga ko'zingiz tushadi 2003 yildan beri chiqadigan bu nashr tiraji 10 mingdan oshadi ijodkorlar ham ko'cha odamlari amerika poytaxti Washingtonda chop etiladigan street Sense ko'cha gaplari gazetasining hatto o'z binosi ham yo'q Washington markazidagi cherkovlarning birida joylashgan tahririyatda atigi 2 kishi maosh olib ishlaydi qolganlar ko'ngillilar Muhbirlar qalam haqqi ham olmaydi Oyga 2 marta 14 to'rt ming soni dunyo yuzini ko'radigan bu gazetani shahar bo'ylab ko'chada yashovchi uysizlar sotadi nashrning ikki sahifasi tahririyat a'zolari yozgan maqola xabarlar bilan to'ldirilsa qolgan 14 sahifasi uydan ajralgan ayni damda ko'chada qolgan ijodkorlarning hikoya she'r va maqolalari bilan boyitiladi merioto gazetaning bosh muharriri u nashriyotga washington post gazetasidan kelgan boshpanasizlar gazetasida ishlashdan avval u yo'qsinlar haqida bir necha maqola yozib qator mukofotlar olgan ko'p hollarda deydi merioto uydan ayrilib ko'chada yashovchilar odamovi bo'lib qoladi ular orasida ruhiy kasallar ham ko'p uchraydi shuning uchun bu toifa odamlar xalq orasiga qo'shilib kirishib ketmaydi biz bilan hamkorlik qilayotganlar esa maxsus treningdan o'tkaziladi deydi bosh muharrir trening nihoyasiga yetgach har bir ishtirokchiga 10 dona gazeta tekinga beriladi undan keyin uysizlar gazetani 35 besh sentdan sotib olib ko'chada 1 dollardan sotadilar foydaning hammasi o'zlariga gazeta xodimi liza jelespi nashr yo'qsinlar hayotida katta ahamiyatga ega deydi boshqa ommaviy axborot vositalari ko'chada qolgan odamlar hayoti haqida bizchalik ko'p ma'lumot bermaydi vida simpson striten gazetasini 4 yildan beri sotadi uning doimiy mijozlari ham bor ba'zilar gazetaga mushtari bo'lsa boshqalar bu ayolning mayin ovoziga shaydo gazeta sotishdan avval vida ham uysiz edi hozir u va uning 8 mushugi yashashga joy topgan birgina gazeta boshpanasizlar muammosini hal qilib qo'ymaydi lekin bu nashr insonlar ovozi gazeta ularning dardini keng jamoatchilikka yetkazadi ularga umid beradi mehrinos <michrana> samimiy akmal ziyo amerika ovozi televideniyasi uchun